Toshkentning Sergeli tumanida 8 avtomobil oynasini sindirib, salondan pul va buyumlarni o'g'irlagan 2 nafar voyaga yetmagan o'smir qo'lga olingan. Bu haqda Toshkent Ichki ishlar bosh boshqarmasi xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, Sergeli tuman Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari jabrlanuvchilardan birining xabari bo'yicha hodisa joyiga yetib borgan. Soat 3:00 dan 5:00 gacha 8 ta mashinaning oynalari sindirilgani, biroq faqat 5 haydovchi hodisa haqida ma'lum qilgandi. Jinoyat sodir etganda gumon qilinganlar kuzatuv kameralar orqali aniqlanib, qo'lga olingan. Ularga nisbatan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan.